Dada, jon dada, yuring bolalikka qaytamiz. O'sha sizning erkatoy qizingiz bo'lgan bolaligimga qaytaylik. Nahotki uni qizingiz ulg'aydi? Nega hamma bunaqa deyishyapti? Yo'q, dada, ulg'ayish menga yoqmadi. Iltimos, yuring bolalikka qaytaylik. Va bu katta odamlarni orasida yashamaylik. Beg'ubor damlarga qaytaylik. Hozir menga olib berayotgan o'nlab shirinliklar, millionlab pullar uchun rahmat. Lekin o'shanda bitta shirinlikni bo'lishib yegan, 1000 so'm uchun osmonlarga uchgan paytlarimizni sog'indim. Kichkina bo'lsa-da fayzli uyimizni sog'indim. Bu yerda hamma yolg'onchi, bu yerda hamma yomon ekan. Bolalik yaxshi edi-ku. Iltimos, dadajon, bu yerdan ketaylik. Keyin katta bo'lishni boshqa orzu qilmayman. Yuring, dada, bolalikka qaytaylik.